Hammaga salom. Sizlar bilan man Tenda Klaus. Bu safar talasada ko'k agent bitta chaqirib qo'yaylikchi. Yo, bismillah, kimlar kelsin tevaroq. Men ko'zimni yumib turaman. Kim kelar ekan? Kim kelishini hozircha bilmayman. Lekin hozir sizlar bilasizlar, men bilmayman. Kim ekan? Kim? Ko'kdan tezroq kimlar kelarmikin? Kim? Ko'klardan menimcha kelib qoldi. Yo'q, kelgan bo'lsa, 78 keldi. Нормальный kuchli keldi. Ha, bu ancha foyda berdi. Strange, shooting hammasi нормальный ekan. Kelajakda Season Passda ham hali mana buni olaman. Sariq agent ham chaqirishim uchun hali bor. Men adashmasam qayerda edi-ya? Ha, mana. Hali mana buni ham olaman anchadan keyin, lekin aniq olaman. Hozircha hali bor. 9 kundan keyin hali ketadi. Hammaga rahmat tomosha uchun. От души rahmat.